بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiyda murakkabgacha kanalning a'zolari, siz bilan ancha vaqtdan beri to'xtab qolgan arabcha gaplashamiz nomli darslarni birgalikda davom ettiramiz. Agar avvalgi darslarni ko'rgan bo'lsangiz, avvalgi darsimizda al-hayyatul yawmiyya, kundalik hayot mavzusidagi kerakli so'z va iboralarni o'rganayotgan edik. Bugun ham shu darsni davomini o'rganamiz. Birinchi, haqiqiy arabcha xabarni, audioni birgalikda eshitib, keyin esa tahlili bilan tanishib chiqamiz. Unday bo'lsa, arab tilidagi native speaker insonning talaffuzini birgalikda eshitib, arabcha talaffuzni o'rganamiz. Al-hayatul yawmiyya. الدرس التاسع والعشرون الحوار الثاني انظر واستمع هذا يوم العطلة هذا يوم العمل ماذا ستفعل يا طارق؟ سأكنس غرفة الجلوس وماذا ستفعلين يا فاطمة؟ سأكنس غرفة النوم وماذا ستفعل يا أحمد؟ سأغسل الملابس وماذا ستفعلين يا لطيفة؟ سأكوي الملابس أنا سأغسل الأطباق وأنا سأقرأ القرآن والآن جاء دورك انظر واستمع هذا يوم العطلة هذا يوم العمل ماذا ستفعل يا طارق؟ سأكنس غرفة الجلوس وماذا ستفعلين يا فاطمة؟ سأكنس غرفة النوم وماذا ستفعل يا أحمد؟ سأغسل الملابس وماذا ستفعلين يا لطيفة؟ سأكوي الملابس أنا سأغسل الأطباق وأنا سأقرأ القرآن أوديو وزن خياسي Endi birgalikda matnning grammatik tahlili va tarjimasiga e'tiborni qaratamiz. Birinchi jumlaga e'tibor bersak, al-ummu ona. Hada yawmul utla. Bu dam olish kuni. Yawmul utla dam olish kuni. Bu yerda izofa qoidasi ketmoqda. Izofani avvalgi darslarimizda nima ekanligi haqida batafsil o'tganmiz. Hada esa bu ko'rsatish olmoqchi. Bu dam olish kuni. Hada yawmul amal. Bu ish kuni. Hada yawmul amal. Bu ish kuni. Yuqoridagi grammatik qoidani xuddiki o'zi faqatgina utla bilan amal so'zi o'rniga o'rin almashgan holatda kelmoqda. Amal ish, yawm kun, hada bu. Bu ish kuni va bu yerda ham izofa qoidasi mavjud. Keyingi gap. Mada sataf'alu ya Tariq? Mada sataf'alu ya Tariq? Ey Tariq, sen nima qilasan? Bu yerda mada degan qismga qaraymiz.
ماذا نماني يعني ستفعل بس فيلين مزاري شكل اتكان مزده مثلا أوليلك كتب يزمق يكتب او يزيبت يكتب سين يزيبسن وشان قالي سا يكي سوف فيلين قويسك bu kelasi zamonni bildiruvchi qo'shimchaga aylanadi va bu narsa arab tilida kelasi zamonni bildiradi. Ingliz tilida aytadigan bo'lsak, bu narsa ingliz tilidagi future simple'ning will, shall so'zlariga teng so'z. Ya'ni taf'alu qilyapti, sataf'alu qiladi. Yo, sen qilasan. Taf'alu qilayapsan, sataf'alu sen qilasan. Kelasi zamonda bo'ladi endi. Ya esa bu yerda undovni bildiruvchi so'z. Bu ya so'zidan keyin kelgan ot har doim tanvinsiz kelishi kerak. Masalan, tilmizun o'quvchi, ya tilmizu ey o'quvchi degani. Izofa qoidasida ya so'zi kelib qolgulik bo'lsa, masalan, Abdulloh Allohning quli tarzida unga ya'ni qo'shsak, izofaning avvali mansub holatga o'tib fathalanadi. Ya Abdalloh bo'ladi bunda. Ey Abdulloh bo'lsa. Mada sataf'alu ya Tariq? Ey Tariq, sen nima qilasan? Mana yana ikkinchi gapda sa qo'shimchasi qo'shildi. Bu yana o'sha kelasi zamonni bildiradi. Sa'aknusu. Kanasa supurmoq, yaknusu supuryapti, aknusu men supurayapman. Yoki sa bo'lsa, sa'aknusu men supuraman. Nimani? Urfatal julus. G'urfatal julus bu mehmonxona yoki o'tiradigan xona. G'urfatul julus o'zi asli mehmonxona, lekin sa'aknusu fe'lidan keyin kelgan ot har doim mansub bo'lganligi sababli unga fatha harakatini beramiz. Sa'aknusu g'urfatal julus. Bu yerda izofa qoidasi bo'lganligi sababli birinchi so'z noaniq holatda kelsa ham tanvinsiz keladi. Men mehmonxonani supuraman. Mada sataf'alu ya Fatima? Mada sataf'alu? Uzr, xato ketib qolibdi. Va mada sataf'alina ya Fatima? Ey Fatima, sen nima qilasan? Bu yerda endi yuqorida sataf'alu degan shaklni ko'rdik. Sen qilasan, lekin qizlarga nisbatan bo'lsa, ya'ni muannas jinsiga bo'lsa, sataf'alina shakliga o'zgaradi. Ya Fatima, ey Fatima, sen nima qilasan? Sa'aknusu g'urfatan nawm. Men yotoqxonani supuraman. Sa'aknusuni yuqorida ko'rdik. Bu yerda men supuraman deganligi sababli menda shaxsan menda jinsda tushanayotgan shakli yo'q. O'g'il bola, qiz bola bo'lmaydi, muzakkar muannas deb. Sa'aknusu yigitlarga ham, qizlarga ham bir xilda ketaveradi. Sa'aknusu men supuraman. Nimani? G'urfatan nawm, yotoqxonani. Yuqorida g'urfatal julus qoidasi bilan g'urfatan nawmni qoidasi bir xil. Fe'ldan keyin kelganligi sababli fatha qolgan holatda mansub tarzda kelmoqda. Keyingi gap. Mada sataf'alu ya Ahmad? Mada sataf'alu ya Ahmad? Ey Ahmad, sen nima qilasan? Buni qoidasiga to'xtalib o'tirish shart emas, chunki yuqorida ko'rib kelmoqdamiz birgalikda. Tarjimasini bilsak bo'ldi. Sa'aghsilul malabis. Sa o'sha kelasi zamon bildiruvchi ingliz tilidagi will shall'ga teng so'z. O'zbek tilida a lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchasiga to'g'ri kelar kelasi zamonni bildiruvchi. Aghsilu min yuvaman. G'osala fe'lidan yasalgan. G'osala yaghsilu. G'osala yuvmoq. U yuvdi o'z aslida. Yaghsilu yuvayapti. Taghsilu sen yuvayapsan. Aghsilu bo'lsa men yuvayapman. Ayni sani qo'ysak sa aghsilu bo'lsa men yuvaman bo'ladi. Nimani? Malabis ko'ylaklar. Sa'aghsilul malabis. Bu yerda so'zning oxiri fatha olganligi sababli u fe'ldan keyin kelib mansub bo'lmoqda. Men ko'ylaklarni yuvaman.
وماذا ستفعلين يا لطيفة؟ ماذا ستفعلين يا لطيفة؟ إي لطيفة سين نمغلسن ستفعلين أنا نمغلسن فاطمة مصال كردك مؤنث جنسية شارة قلوش فيلين شكلة كينيسي قريمس سأكوي الملابس سأكوي الملابس كابا فيل موجود كابا ناقص فيل دزمال لماخ ديانه كابا نين مزاري شكل يكوي بولاده او اي او دزمال ليابده تكوي بوسه سين دزمال ليابسن اكوي بوسه من دزمال لياب من بولا اند سانا قلسك سا اكوي من دزمال لي من بولا نمان ملابسه بير ريانه فتا آلغان لغن سبب فيل لنكين كليابده ومنصوب خالتي اوتاده سأكوي الملابس من كولكلارنا كيملارنا دازمال ليمن الجدة بوب كامبركش أنا من سأغسل الأطب سأغسل الأطباق أنا سأغسل الأطباق Bu yerda axsiloni ko'rdik. Men yuvaman degani nimani? Atbaqa tovoqlarni. Tobaq bu tovoq. Tobaq so'zining ko'pligi tovoqlar bo'lib, arab tilida al-atbaqun deyiladi. Atbaqun. Tovoqlar. Ana sa axsilul atbaqa bo'lsa, men tovoqlarni yuvaman bo'ladi. Al-jaddu Bu, buve, el-cedde, buve. Ve ana se-akra'ul Kur'an. Ve ana se-akra'ul Kur'an. Ana, min, ve, özümüzdeki ve, akra'u. Se-akra'u, okuyman diyen. Kara'a, okumak, yakra'u, u okuyabdi. Takra'u, sin okuyabsan. Takra'ine bu se, kız bala okuyabdi. Yani sifatan sen o'qiyapsan, aqrovu men o'qiyapman, sa aqrovu bo'lsa, men o'qiyman bo'ladi. Nimani? Al-Qur'an, bu Qur'oni Karim. Men Qur'oni Karimni o'qiyman. Endi shunday qilib, darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida sizga quyidagi savollarga javob berish bo'ladi. Avvalo yangi so'zlar ko'rib chiqishimiz kerak ekan. Xo'p, يوم العمل إش كنا يوم العطلة دمال إش كنا أتباق أتباق طواق لار يكنسو أو سبر يبت يكوي أو دزمال يبت يخسلو أو يو يبت ملابس كيم لار تدريب أجل أجيب عن الأسئلة باختصار quyidagi savollarga javob berishimiz kerak ekan. Yuqorida matn bilan tanishib chiqdik. Uyda esa quyidagi savollarga javob berishni og'zaki mashq qilishingizni so'rab qolaman. Savolni o'qib tarjima qilib beraman, javob berishingiz o'zingizga. Man yaxsilul malabis? Kim kiyimlarni yuvyapti? Man sayaknusu ghurfatal julus? Kim mehmonxonani supurmoqchi? من سيقرأ القرآن كم قرآن كريم أقمعش من سيكنس غرفة النوم كم يطخنن سبرمعش من سيغسل الأطباق كم طواقلرن يومعش من سيكوي الملابس كم كيملرن دزماللمعش كم أفراد الأسرة عائلة نيتشك شبر من هم أولر كم متى هذا الحوار Bu dialog qayerda bo'lmoqda? E'tiboringiz uchun rahmat. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.